Bosaveraymi? Hozir. Ichida bor, ha. Bitta. Ketdik. Voy. Voy. Tillo soladigan yangi idish chiqibdi. Buni ichiga solib qo'ysangiz, 1 tonnagacha ko'taraverar ekan. Hozir eksperiment. Hozir mana shu ichiga tillo solib turib, bitta eksperiment o'tkazmoqchimiz. Qani aka, olingchi. Mana shu yangisini qo'yaveramiz. Oma sudga beriladi idishchilar, oma aldasalaring. Bitta tekshirib ko'ryapmiz. Lavzangga ishandik-ku biz, bitta tekshirib ko'ramiz, qarang. Oshna bitta ustidan yurib berasan endi. Ola, javob berinmi ola? Endi qani? Bosaveraymi? Hozir. Ichida bor, qarang. Bitta ketdik. Voy. Voy. Idishlaring parod qildi-yu. Ketdi. Voy, qarang. Idish parod qildi. Sizlarga sotilayotgan narsalar shunaqa narsalarni puliga sotilyapti. Uydan chiqqan narsalarni shunday mashinaga bostirib olsangiz ham, poyezdga bostirib olsangiz ham pulingiz kuymaydi. Olib qo'yasiz, bu o'lik mol. Sizga shunaqaniga yaqin narxda beryapmiz. Bozorda qimmat 1 million 200, 1 million 300. Bizda 950, 960 ming grammi sotilyapti. Buni 940 ming o'zimiz olyapmiz. Nomerlar bor, aloqaga chiqaverasizlar, like, podpiskani bosib yuborasizlar, podeshkadasizlar. Sog' bo'linglar.